Xo'p, mana bu joyda kreditni qanaqa turga ochishimiz kerakligi ko'rsatiladi. Mana har bitta men o'zini tayyor templatelarini taqdim etaman mana shu joyda. Har doim qanaqadir qo'shimcha qo'shish kerak bo'ladigan joylari bo'lsa, mana Google Map bilan ishlaydigan joylari bo'lsa, shu turdagi templatelardan foydalanadi. Xo'p, hozir bizga boshda empty tanlab ochamiz. Mana shu joyda ko'rib turibsizlar, proyektlarning nomi va pekizni name deb turibdi. Har doim mana shu joyga e'tibor beringlar, har doim proyekt yozib qo'yganda mana pekizni name'iga ko'proq e'tibor beringlar. Chunki masalan mana bu joy bormi? Uz PDB USSD New degan. USSD New bizada mana shu oxirgi bizada yo'limizda bo'ladi. Har doim ko'rayotganda mana shu package bizada URL sifatida xizmat qiladi. Har doim shu narsani unutmanglar. Kimdir masalan e'tibor bermasdan turib, mana bu joyga package'ga xohlagan nomini qo'yish mumkin-da. Keyin buyurtmachi mana shu link yoqmayapti degan joyini ham qo'shish mumkin. Link yoqmayapti, manga shu linkni o'zgartirib berasan. Masalan mana bu pekejni name manga yoqmayapti deydi, shu nomni o'zgartirish kerak bo'ladi. Har doim shu narsaga odatlaninglar. Mana shu pekej name'ni qanaqadir endi tashkilot yoki korxona bo'ladigan bo'lsa, o'shani shaxsiy veb saytiga ma'nodosh qilib qo'yib borish kerak buni. Name'ni o'zingizlarni proyektingizni nomi bo'yicha qo'yasizlar. Xo'p, mana bu yerda o'sha saqlaydigan joyi i mana bu joyda qaysi tilda proyekt ochishimiz kerak? Java dami yoki Kotlin dami? Java da. Keyin mana bu minimum API level deydi. Bu hozir mana tushirib ko'rsanglar oxirgisi 10 bo'lsa kerak. Bu yerda hammasini chiqarmasdan xullas har bitta Android versiyasiga o'zini belgilangan API level bo'ladi. Masalan, bilsanglar eng man biladigan biz 4 dan buyon ko'rganmanda 4 dan 5 gacha уже API-lar bizda 14 dan 20 gacha. 14 API dan 20 API gacha o'z ichiga oladi masalan. 5 bo'lsa 21 dan 24 gacha shunaqa bo'ladi. Hozir aniq nimasi ismi yo'q. Har doim mana bu nima deydi? Emulator skachat qilayotgan paytingizda o'sha yerda API-ni yoniga yozib qo'yadi. O'sha API va necha versiya va o'shani nomi bo'yicha yozib qo'yadi. Bu o'sha minimum qaysi versiyadan boshlab dasturingizni ishlatish kerakligini belgilab beradi. Masalan, ko'pchilik talab qiladi, menda o'sha eski telefonlarda ham shu dasturni ishlatish kerak deydi. 4.3, 4.2, 4 versiyalarda ham ishlatish kerak deb talab qiladi. Mana shu vaziyatlarda mana bu API'ni sal pastroq olish kerak bo'ladi. Hozir minimumi endi Android versiyasi minimumi o'sha 4 bo'ladigan bo'lsa, maksimal hozir 10 Q oxirgisi. Mana bu support instance appni keyinroq bu haqida aytib beraman. Mana bu joyda project location ndk tools degan, bu ndk tools bizada o'sha proyektimizni C++ bilan bog'liq ravishda ishlashiga yordam beradi. Hozir bu haqida ham to'xtalamiz. Ndk bo'yicha alohida mavzularimiz bor, shunga bog'liq ravishda Androidda tanishib boramiz. Asosan ndk bizada bazada saqlashda shifrlovka uchun foydalanamiz ko'proq.
mashg'ulotda o'sha MT activity'ni tanlagan edik, o'shanga mos bo'lgan bizga tayyor template'ini ochib berdi. Java WCL alohida kutubxonani yuklash uchun nima qilardik? O'sha project structure'ga kirardik, library'ga kirib turib, o'shandan Java fayl yuklab olardik. Esingizda bor? Maven project bo'lsak, bu yerda form'ga yuklab olardik, to'g'rimi? Kendi projekte bu sefer dependency listi bolcak kana kadar kutukonan yükle olduk, doğru mu? Android'de ise kutu şu görünüşte fakat bu bana bu cöyde Gradle'de her bir kutukonalarımıza yüklengen bu olaydı ben size. Bu joyda proyektni alohida modul sifatida nima deydi yaratish taklifi berilgan. O'sha proyektni alohida modulga olib turib, o'sha proyektdan foydalangan holda ham bizga ichidagi alohida klasslardan foydalanib yaratsak bo'ladi buni. Xo'p, hozir bizga o'tgan joyimizda bu juda eski versiya ekan. Ya, mana bu joyi bizga kerak edi. Mana bu joyda runni bossanglar, ko'pchilikda agar emulator yuklangan bo'lsa, avtomatik ravishda o'sha bor emulatorni mana bu joyda manda Degan internetga kirsanglar, birinchi o'sha kira olasizlar, bu yerdan bizga do'st bo'lsa, keyin internet ishlab ketadi.
edi. O'sha ana keyin yo'lini ko'rsatib man edit degan joyda yo'lini ko'rsatdingiz. Xuddi o'sha joyda men tashlab bergan narsani arxivda ochilganini, papkani yo'lini ko'rsatsangiz, o'sha narsa ishlab ketadi. Qolmasak, keyin darsdan keyin qolamiz. Zabit qilib turib boshqa yerdan ko'rdim seni. Ne? Kim degan? Qaraylar, davom etamiz. Ko'rdinglar, mana bu joyda run turibdi, to'g'rimi? Endi hozir bu eski versiyada edi bu. Mana bu joyni bossanglar, sizlarga agar hech qanaqa emulyator o'rnatilmagan bo'lsa, sizlarga mana bu oynani chiqaradi. O'zi hech qanaqa nima deydi, foydalanishga emulyator yo'q degan oynani chiqarib beradi. Biza shundan mana bu New virtual device tanlab turib, yangi sazat qo'ysa bo'ladi. Mana shu o'yinga chiqadi. Mana bu yerda create virtual device
Ana mana joyda aytganim o'sha name va size-lari, ekran size va mana bu density deydi. O'sha ekranni zichligiga qarab, masalan, qanaqadir o'lcham beramiz-ku. O'lcham bersak, o'zi alohida Android o'ziga density degan kattalik qabul qilingan, shu kattalik orqali hamma telefonlarga o'sha density bo'yicha hech qanaqa o'zgarishsiz shu narsani qabul qiladi. Bundan tashqari yana pixel bor, yana boshqa o'zgaruvchilar bor. Bunda esa ozgincha bizani o'sha UI ko'rinishimizga ta'sir qiladi. Mana bunda hozir telefonni ekranini o'sha density bo'yicha belgilab beryapti mana shu joyda. Next qiladigan bo'lsanglar, mana shundan xohlagan birontasini tanlab turib, download qilib ishlatishingiz mumkin. Mana oxirgisi Q29. Mana API level. Bu endi yo'q, endi qaysi versiya ma'qul bo'lsa, o'shani o'zingizda skachat qilib nima qilaverasiz, download qilib ishlataverasiz. Agar sizlarga masalan bitta past versiyani skachat qilib qo'yinglar, bitta yuqori versiyani. O'shani ikkalasini ham iloji bo'lsa dasturda test qilib ko'ringlar. Chunki yuqori. Endi aytdim-ku, internet qanchalik yaxshi bo'lsa, barqaror bo'lsa internetimiz yaxshi skachat qila oladi shu joyda. Shu yerdan download qilib olishingiz kerak bo'ladi. Emulyatorni bittasini qilsanglar bo'ldi. Boshqa bittasini download qilib olinglar. Bu so'raganim esa ko'p versiyasini tanishga qilmadi, lekin oxiri eskiroq farqi endi farqi qayerda bo'lishi mumkin? Mana Apple'da kichkina versiyalarda test qilib ko'rish kerak bo'lsa, siz kichkinaroq versiyadagi emulyatorni olishingizga to'g'ri keladi. Bu hozir ishlatib yuribsizmi masalan, o'zingizning telefoningiz nechi versiya? 8. Kim buyurtmachi talab qilishi mumkin? 4da ishlayapti. Siz nima qilasiz shu yerda? 4 telefon topishga harakat qilasizmi shu joyda? Bunday xuddi shunaydi. Planshetda ishlatib berilsa, planshet skachat qiladi mana bu joyda. Tablet uchun nima bor? Planshet skachat qiladi, o'sha planshetni o'zida ham ishlatib ko'rasiz shu joyda. Manimcha, emulyator bo'yicha hech qanday muammo yo'q. Unaqa qiyin o'rnatish muammosi yo'q bu joyda. Ana o'zi qo'shilsa mana bunaqa qo'shilgan turadi ochilish. Ana first project o'zi manda ham boshlanadi. Mana bu joyda mana bu joyda o'sha WordCat mana bu pastki bo'limlari asosan bizada dasturimizni ishlatgan qismlarni ko'rib borish imkoniyatiga egamiz. Mana bu joyda shu emulyator uchun qanaqadir dastur ishlayotgan bo'lsa, qanaqadir servislar ishlayotgan bo'lsa, shu yerda o'zini nimalarni chiqarib beradi. Masalan, qanaqadir servis ishlayotgan bo'lsa, o'sha servisda loglarni, quyilgan loglarni kutubxonasi ichidagi loglarni chiqarib bizaga namoyish qilib beradi. Yana bu yerda
birinchi navbatda bizani dasturimiz ishga tushganda har doim bizani applicationimizda to'liq ishga tushadi. Bu applicationimizda to'liq ishga tushdi degani, o'sha application ichida qanaqa komponenti bo'ladimi, boshqa masalan activity bo'ladimi, fragment bo'ladimi, boshqa narsalardan qat'iy nazar, birinchi navbatda bizada application bizada ish jarayoni boshlaydi. Mana bu joyda men yangi bitta class sazat qolaman. App degan. Va mana shu joydan extend qilib applicationni olib qo'yadigan bo'lsa, menga birinchi navbatda o'sha applicationim ishga tushadi va qanaqadir shu application ishga tushish jarayonida qaysidir kutubxonalarni avtomatik ravishda nima deydi enable qilib qo'yishim mana shu joyda amalga oshiradi. Masalan, qanaqa joylarda kerak bular? Bizada oddiygina hali database qismida o'tadi. Oddiygina room borda, ma'lumotlar bazasi bilan ishlash uchun. O'sha room ma'lumotlar bazasi bilan ishlashda mana shu joyda biz database'ni bir marta yaratib ketamiz mana shu joyning ichida. Rasm bilan ishlashda boshqa kutubxonalar bor. O'sha joyda bizada keshga rasmni saqlab borish jarayonini shu joyda enable qo'yamiz bir marta. Va u bizaga masalan bir marta ochilgan rasmni qaytadan load qilmaydi, yuklamaydi. O'sha keshda turgan rasmni o'sha chaqirib bizaga ko'rsatib beradi. Buni ishlatish uchun mana bu joyda bizada ko'rib turibsizlar, manifest turibdi, to'g'rimi? Bizada manifest o'sha nima desam biza internet bilan ishlaymizmi, qanaqadir location bilan ishlaymizmi yoki qo'ng'iroqlar bilan ishlaymizmi, xullas har qanday Androidni o'zini xizmatlaridan foydalanayotgan paytimizda biza mana shu manifestga o'zini permissionlarni yoqib ketishimiz kerak bo'ladi. Permission degani o'sha ruxsat. Keyin esa o'sha application darajasida har bitta ishga tushish jarayonida mana bunaqa label deydi, round icon deydi. Birinchi navbatda dastur ishga tushganda qanaqadir o'zida default holatda logo bo'lishi yoki qanaqadir nom berishimiz keyin tema deydi, ya'ni o'sha birinchi navbatda ochilayotganda default holatda bizga tema berish orqali shu dasturni ishga tushirishimiz kerak bo'ladi. Manifest xuddi shu narsani belgilab beradi. Qaysidir activity'ni, ya'ni sazat qilish jarayonida shu activity ochilsin degan fichani xuddi shu joyda, xususiyatini xuddi shu joyda berib qo'ysak bo'ladi. Hozir biz mana shu application o'rnida hozir mana bu klassni sazlab qildik va o'shani biz mana shu joyga yozib ketadigan bo'lsak, bizda application darajasida birinchi navbatda mana shu app klassimizni ishga tushib deb tushirib berishni ta'minlab beradi. Ha? Tartibini? Hali bu joyga hali yana to'xtalamiz, hozircha boshlang'ich ravishda oddiy narsalar o'zini komponentalari bo'yicha tanishamiz. Eng birinchi bo'lib biza activity tushunchasi bilan tanishamiz. Activityni tarjima qilganda o'sha faoliyat deydi. Birinchi navbatda biza dasturni ishga tushirishimizdan qat'iy nazar bizada o'sha activity ochib bizaga o'zida qanaqadir UI taqdim etadi. Bizda activity nima degani? Activity'ni b
Mesela Java'da bize kompilyatsiya qilayotgan jarayonimizda qanaqadir natija chiqardi deyiladimi? Bizada mana shu birinchi chiqadigan natija har doim unutmasligimiz kerak. Bizada activity'ni chiqarib beradi. Activity bizaga UI'ni yaqqol bo'lgan UI'ni bizaga namoyish etadi birinchi navbatda. Ko'rinishni ta'minlab beradi birinchi navbatda. U o'zida o'sha o'zbekcha nomi bilan aytib o'tibdi faoliyat degan. Biz o'sha endi bu qanaqa tushuncha? Bir so'z bilan aytganda, bunga to'liqligicha shu narsa deb tushuntirib berish qiyin-da. Bu birinchi navbatda Androidning o'zini bir tushunchalardan biri. Biz activity deganda mana shu tashkil qilinadigan faoliyatni biz tushunishimiz kerak. U faoliyatga biz qanaqadir viewlar, qanaqadir komponentlar qo'yish jarayonda uni tashkil qilamiz. Bizada activity'mizni ko'rib turasizlar, birinchi navbatda ochganimizda main activity klassni sazlat qildi mana shu joyda. Xo'p, bizada endi ishga tushirganimizda mana bu ko'rib turasizlar, tepada lessonlar va o'rtada hello world degan so'zni chiqarib berdi, to'g'rimi? Shu qayerda ko'rinib turibdi. Hozir bizada faqatgina main activity klassimizda turibdi, to'g'rimi? Bu UI'ni biz qayerdan chizamiz, qayerdan bu komponentlarni joylashtiramiz deyishingiz mumkin. Mana shu jarayonda mana bu yerda user interface. Ko'rinish qismi. Xo'p, mana bu main activity'miz nimadan extend bo'lgan? App compat activity. To'g'rimi? Mana shu main activity'miz agar qanaqadir o'zidan o'sha ota klassdan extend qilsak, shu activity'miz bizga ishga tushmaydi. Hadi unutmanglar. Har doim shundan yoki bo'lmasa o'shani boradigan bo'lsanglar bu menimcha fragment activity deb olgan. Bor ko'radigan bo'lsanglar hop kompaniya shu qilib bosh activityga boradi-da. Boshi ota klassi eng bosh activityga olib boradi shu joyda. Xo'p. Mana bu joyda res deyilgan bizada package turibdi. Bu res degan package bizada asosan resurslarimizni qisqartma qilib qo'ygan. Shu yerda joylashadi. Mana bu drivable'da ko'rib turibsizlar bizada qanaqadir rasmlarimizga, iconlarimizga yoki bo'lmasa qanaqadir custom qurgan UI elementlarimizni mana shu joyda saqlanadi. Mana bu joyda xo'p. O'zini default holatda ochilgandagi XML'dagi fayllari joylashtirilgan mana shu joyda. Mana bu layout bo'limida bizga ko'rinib turadigan UI mana bu hello world mana shu joyda joylashgan bo'ladi. Har doim bizda mana bu ko'rinib turgan qismi mana shu layoutlarni ichida joylashgan bo'ladi. Esingizdan chiqmasin. Mana bu map esa bizda ko'proq mana bu ne deb asos ekranda mana bu lesson bir turibdi namundagi mana shu o'rgataman bunga ham qanaqa ikon qo'yish kerak mana shundagi har bitta telefonga moslashgan holda bizaga ikon qo'yib berish kerak ta'minlaydi mana bu yerda ko'pchilikni telefoni dumaloq ikon so'raydi ko'pchilikda to'g'ri xullas har bitta telefonni o'zini xarakteristikasiga qarab turib shu narsani
bize aşağı map meet map podcast'ı da joylaştırdığım bo'ladi mana shu. Aytdim. Hamma uchun o'sha qat'o turda dumaloqda ko'p qo'yamiz, telefonni topib. O'zi top oladi bu. Qanday qilib nima ketib ketdi? Davom etamizmi? Mana bu values'da bizada ko'rib turibsizlar o'sha colors, strings va styles degan XML turibdi. Bunda biz o'zimizni default holatda ranglarni berib ketishimizga, yozib ketishimizga mumkin. Mana bu joyda o'zgarmas bo'lgan string qiymatlarini berib ketsak bo'ladi. И mana bunda bizga har birta komponentga yoki temalarga bu nima deydi? Android'ning o'zida ham temalar bor, masalan, yuqoridagi toolbar yoki o'shanaqa o'zini tayyor temalardan foydalangan holda qo'shimcha o'zgarishlarimizga qo'shishimiz mumkin yoki bo'lmasa o'zimizga qaytadan shu joyda sazlat qilib yaratib ketishimiz mumkin bo'ladi shu joyda. Bitta tema uchun emas, bu aytmoqchimanki xohlagan komponentingiz uchun shu joyni o'zida stil berib ketsangiz bo'ladi. Bu xuddiki nimaga o'xshaydi bu? HTMLda bitta tag tashlaysizda, bitta o'rinda CSSda stil berasizda-yu, xuddi shunga o'xshab ketadi. Xo'p, mana bu activity va o'sha activityning ichiga view qo'yilgan, activityning ichiga har doim unutmaslik kerak. Bizga faqatgina UI elementlarini joylashtira olamiz. Xo'p, bu yerda nima degan? Endi mana bu mana shu jarayonda UI elementlarni ikki xil endi ko'rishni Android Studio o'zi ta'minlab beradi. Birinchi holatda o'sha tekst va ikkinchi holatda esa mana bu yerda dizayn qismiga o'tsanglar, to'liqligicha o'sha narsani ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu template degan o'sha komponentlar to'liq joylashtirgan qismi mana shu joyda qanaqa komponentga kerak bo'lsa shu joydan olib joylashtirsanglar bo'ladi. Xo'p. Yana nima uchun kerak? Mana bu joyda esa komponentlarni joylashtirasizlar-ku. Shu joyda ikki qismga ajratib ko'rsatdi. Men bu komponentlarni quyilgandagi real holatini ko'rsanglar bo'ladi. Ammo bu joyda o'sha joylashuv orientatsiyasini to'liqligicha sizlarga nima desam rendering bo'ladi. Xuddi shu shaklda sizlarga ko'rsatib beraman mana shu joyda. Men bu joyda shu narsani belgilab o'tsanglar bo'ladi. Mana bu esa telefonni landscape, ya'ni yonbosh qilingandagi holati xullas mana bu joyda tanish chiqsanglar qanaqa nima deydi temalarni o'zgargandagi holati bu keyinchalik bu bilan ham hali yana to'xtalamiz. Mana bu jarayonda esa sizlar har bitta telefonga qanday ko'rinyapti shu narsani ko'rib borsanglar bo'ladi. Oddiygina tablet desanglar ana kattaroq bo'ladi mana shu jarayonda. Mana bu joyda esa o'sha biza bilgan API level belgilanib olinadi. API level o'sha har birta versiya uchun berilgan o'zgarmas.
Mana bu joyda o'zi default temalarini taqdim etadi. Buni o'zingizlar ishlatib ko'rsanglar ham bo'ladi. Bu temalar bo'yicha ham alohida mavzuda yana bir to'xtalib ketamiz. Mana bu oddiy shu kattalashtirib kichraylashtiradi. Xo'p. Mana bu komponent 3 degan o'sha nima deydi? Komponentlarni asosan daraxt shaklida joylashganligi uchun shunaqa nomlab qo'ygan. Mana bu joyda attributlarga attributlar ustida ishlash, ya'ni o'sha qo'yilgan komponentlarni qanaqa joylashtirish, o'lchamlari, ID-lari shular bo'yicha ko'rib ketsanglar bo'ladi. Mana ustiga bo'lsangiz, mana bu joydagini bizda default holatda proyektga o'tganimizda mana bu ko'rinishda ochdi, to'g'rimi? Xo'p, bu bo'yicha yana nima deyish mumkin? Mana bu dizaynda ko'rdik-ku mana bu komponentlarni. Xohlasangiz mana bu komponentlarni mana bunaqa qilgan holda olib joylashtirib qo'yishingiz ham mumkin. Endi bu rasm so'raydi mana shu joyda. Hop. Endi bu endi nima desam osonroq usuli deyli bu. Lekin bu narsani to'g'risi har bitta mana bu ko'rib turibsizlar, hozir bizda 3ta o'sha oddiy tekst, tugma va rasm tashak, to'g'rimi? Buni o'rab turgan layout bor. Layout bizaga asosan har bitta komponentlarni joylashtirish vazifasini bizaga tashkil qilib beradi. Layoutlar ham mana bu qo'yilgan har bitta komponentlar hech qachon esinglardan chiqmasin, bizada view, hammasi view. Xo'p. Mana bu jarayonda sizlarga aytdim, mana bu qanaqadir o'zgartirish kerak bo'ladigan bo'lsa, shu joyni o'zidan joylab sayla bo'ladi. Xo'p, buni o'zida oddiygina mana bu tekstni o'zini ham masalan so'z bilan aytganda mana shu joydan biza har bitta komponentlarni kattalashtirib kichiklashtirib xullas komponentlar ustida amallarni bajarishimiz mumkin mana shu joyda. Hop, biza birinchi bo'lib hozir mana bu narsani ishga tushiradigan bo'lsak, qaranglar, hozir bizada nima chiqadi. Nima dedim? Boshda har bitta mana bu o'rab turgan layoutga qarab turib joylashtirishga to'g'ri keladi. Birinchi bo'lib hozir biza layout bo'yicha
Xo'p. Hasan rangi nima o'xshagan? Mavzuan birinchi navbatda mustaqil o'rganishda mana shu saytdan foydalanganman-da. Chunki bunda durushcha juda maydalab tushuntirgan mana shu joyda. Birinchi bo'lib bizga liner bilan tanishamiz. Mana bu birinchi ochilgandagi holat, to'g'rimi? Bizada layoutlarimiz ana turi ko'p. Hozir ko'p qo'llaniladiganlardan biri o'sha liner bo'yicha tushuntirib beraman. Bosh joyni o'zida yuqorida ko'rsatilgandek o'zgartirsanglar, mana bu orqa yopiladigan skobkasi ham xuddi shu tarzda o'zgaradi. Mana bu birinchi uchtalikda turgan o'zgaruvchini ko'rib turibsizlar. Bu bizaga o'sha aktivitetdagi faoliyatimizga o'sha shu layoutni to'g'ri qo'yish kerakligini bizaga ta'minlab beradi mana shu joyda. Buni tashlab ketsanglar, mana bu komponentlar o'z-o'zidan o'chirib qo'ysanglar, mana shu support qilmayman masalan. Qizil bo'lib ketdi. Bizada juda bir nimaga yaqin, nima deydi? CSS yaqin, faqat bizada Android plus Wiz Hate-ni biz shuna o'zida yozib olmaymiz-da, faqatgina oldiga Android 2. layout Wiz va layout Hate qo'yib biza yozamiz. Mana bu ko'rib turibsizlar. Bizada match parent bor va wrap content bor. Match parent bizada to'liqligicha bizadagi layoutimizni egallaydi, wrap esa o'sha o'zidagi bor imkoniyatlardan foydalangan holda bizaga namoyish qilib beradi mana shu joyda. Hate ham xuddi shunaqa. Mana bu tools kontekst esa bizada o'sha main activity'ga namoyish qilish kerakligini ta'minlab beradi shu yerda. Habib unutmanglar, har bitta layoutni o'zini kalit so'zlari bo'ladi-da. Buni bitta layoutning ichida ikkinchi layoutni kalit so'zini ishlatib bo'lmaydi. Ishlatganlar layoutni nomini o'zgartirib qo'ysanglar, ikkinchi biz ishlatgan layoutimizni kalit so'zlarini ko'rmaydi ham, padishga kirmaydi mana shu yerda. Layoutlar 5-6 ta bor-da. Ha? Qachona? Mana men bu restni ichida layout degan turibdi. Xo'p, bizga birinchi bo'lib men maslahat beraman, iloji bo'lsa mana buni dizayndan emas, mana bu tekst, ya'ni shu UI ni quradigan joydan elementlarni joylashtirib ketishni. Chunki har bitta elementni o'zingiz surishni ravishda joylashtirganingizda, uni to'liqligicha o'zingiz birinchi navbatda nazorat qila olasiz va qayerda qanaqa joylashtirganingizni ko'rib borasiz shu narsani. Mana bu joyda, xo'p, birinchi navbatda bizga ichida yana bitta layout ichida layout sazlab kirish imkoniyati bor. Bizda button bo'ladimi, qanaqadir layout bo'ladimi, xohlagan komponentlar, unutmanglar, bizda view vazifasini bajarib beradi mana shu joyda. Xo'p, qaranglar, match va match call, to'g'rimi?
Hozir bu jarayonda o'sha line ichida yana bitta bizda layer joylashtirdik. Buni asosiy xarakteristikasidan bittasi har bitta elementni linerda yutuqli tomoni desam bo'ladi. Har bitta elementni qanaqadir orientatsiyasiga qarab joylashtirish imkoniyati bor. Yoki bo'lmasa gorizontal ravishda, yoki bo'lmasa vertikal ravishda, yoki bo'lmasa ekranni qanaqadir razmerda shu narsani joylashtirish imkoniyatini bizga taqdim etadi. Hozir buni qaranglar. Orientatsiyasini men vertikal ravishda joylashtiraman. Men ikkita bitta главный turgan linerning ichida ikkita layoutni teng ikkiga bo'lib joylashtiraman. Mana bu holda xuddi shu jarayon bu joyda o'zi match turibdi-yu. Mana bu joyda pastda o'zi bizda ko'rib turibsizlar, o'zi pastga tushib qolgan shu joyda. Buni teng ikkiga bo'lish uchun linerni o'zini kalit so'zi mana bu layout weight deydi. Mana shu narsani ikkalasiga ham 1-1 beradigan bo'lsa, bir bir nisbatda joylashtirib beradi. Rang. Uchtalik sifra kiritdi degani mana bu masalan biz 00 kirityapmiz-ku bu narsani o'zi sezadi bu uje ranglarni o'zini siqilish o'zi 3tami 4ta turga bo'linadi birinchi mana shu reshotka oldindagi reshotka bu va qanaqadir sonlar son va harflarni belgilangan holda bu endi 16 sanoq sistemasiga taalluqli bo'ladi bu ranglarni o'zini olish buni ichiga kirib qarasanglar bu rangni shu tarzda belgilab beradi sizlarga masalan boshlab 3tani kiritsanglar ham xato bo'lmaydi masalan hozir man 00 deb kiritayman qanaqadir rang kerak bo'ladigan bo'lsa ular bo'lsa 6tani kiritish kerak mana bu joyda ko'rib turibsizlar o'zini buyoqda materialni taqdim qiladi. Plus chiroyli bo'ladigan, mos tushadigan ranglar deydi buni. O'sha Android studioni adashmasam, qaysi versiyasida qo'shilgan, bu ham oxirgi o'zgarishlardan biri. Mana bu joyda rangni surish orqali qaysi rangga belgilash mumkin. Mana bu esa bizda prozrachniy qilib beradi. Uje opsiyalarni ko'paytirish. Prozrachniy qilib bergan. Xo'p, agar shuni bizga yana ikki qator qo'shmoqchi bo'lsak nima qilamiz? 4ga teng 4ga bo'lmoqchimiz. Ya'ni ikki qator qo'shmoqchi. Qalasi ham bir beramiz. Yana qo'shadigan bo'lsak nima qilamiz? Yo'q. Unda mana bu bizga match qilib berganmiz-ku, biz heytini. Shunga bizga qiymat berishimiz kerak. Agar yana bir marta 4 qator qiladigan bo'lsak mana bu joyda ko'rdinglar biz vizini match qildik, heytini ham match qildik. Mana shu joyda biz o'zgarmas bo'ladigan biz kattaliklarni berishimiz mumkin. Androidda har doim ishlatiladi DP. Aytdim, buni
ekranni razmeri bo'yicha aytdim, denchlik o'zgaruvchi, o'sha telefonni qanaqa versiya, moslashish uchun qanaqa versiyasiga qaramasdan turib, shu o'zini o'zgartirib berganingizda moslashish uchun holda joylashadi. Endi bu o'zingizlarni qanaqa tarzda berishingizga bog'liq narsa. Mana bu qolganlari bo'yicha mana bu SP deydi, SP bizga ko'proq tekstlarga beriladi. Bizga o'sha tekstlarimizni o'sha densityda bizga UI ga moslashtirishni ta'minlab bersa, bizga tekstlarimizni UI ga moslashtirish uchun SP o'zgaruvchi mana kattaligi qo'llaniladi. Mana bu millimeter, piksel, keyin bular esa bizga uje o'zgarmas holda bo'ladi. O'sha UI qurish jarayonida bizga bir muncha muammoni keltirib chiqaradi. Masalan, kimdir birinchi o'rganayotganlar bo'lishi mumkin. Tayyor bizga UI taqdim qilinadi, ekranni nimasini oladi-da, shuncha piksel ekanligida shuni joylashtirib qo'yadi. Bu telefonni o'zini ochsa, u buzilib ketadi bu narsa. Ya to'lib qoladi, yo chiqib ketadi, xullas mana shunday bo'ladi, kasha. Biz odatda ko'p qo'llanamiz, har doim DPI-ni. Qanaqa qiymat berilsa shunga mos ravishda o'zgarib boradi. Xo'p, endi qaraylik. Biz mana shu joyda oddiy mana uje nima deydi? Shu belgini olsangiz, sizlarga mana bu o'zidagi tayyor komponentlarni taqdim qilaman. Har doim mana shunaqa ravishda ochib ketsangiz, o'zingizlar uchun foydali bo'ladi. Qayerda nima joylashtirasizlar? Har birta quriladigan item bo'ladimi? Ko'rinishlarni o'zingizlar mustaqil ravishda chiroyli qilib olsangiz bo'ladi shu joyda. Button deb yozadigan bo'lsangiz, mana sizlarga buttonni qo'yib beradi. To'liq ekran bo'ladi. To'liq ekran bo'ladi. Nima chiqaram qildi. Vrap qiladigan bo'lsak, o'zini qanaqadir kattaligi bo'yicha bizga joylashtirib beradi. Bunda ham xuddi shunaqa background bersanglar, qanaqadir rang bersanglar, mana mana bu joyda color accent, color primary deb berilgan, to'g'rimi? Mana shu 3ta rang turibdi. Bu 3ta rangni qayerdan olyapti bizda? Values ichida color deyilgan. Ichida bizda aytdim, color rangini, style va string qiymatlarimizda turadi, to'g'rimi? Mana shu joyda mana color accent beradigan bo'lsam, o'sha accentda turgan rangni bizga olib beradi. O'zingizlar mustaqil ravishda masalan, har doim mana qara reshotga qilib 00 yozishni xohlamayman. Men masalan, keling, mana sariq rangini, shu rangni bizga alohida color sifatida o'sha joyga qo'shib ketamiz. Birinchi navbatda o'sha o'zingizlar bilganday mana bunaqa yo'lda yaratsangiz bo'ladi. Mana color name bergan holda, masalan, istalgan bersangiz bo'ladi. Masalan, my yellow qilib, mana bu turgan rangni joylashtirib ketsa bo'ladi. Mana bu joyda may deb yozsangiz o'zi chiqadi. Yoki xo'p, mana bu rang bo'ladigan bo'lsa, mana shu joyda extract color resource bo'ladi shu joyda. Avtomatik qo'shib beraman mana shu joyda. Masalan, qanaqadir blue deb qo'yaylik. Qo'yadigan bo'lsa, mana values netidagi colors XML-ga qo'shish kerakligini shu yerda ko'rsatib beradi. Mana bu joyda o'sha buni qiymati, mana ko'rinib turgani va bizga qo'yadigan nomimiz. Istalgan nomni qo'ysangiz bo'ladi. Uje color o'zgardi. Mana boradigan bo'lsangiz, mana qo'shib qo'ydim. Xo'p. Endi biz yana bir narsani ko'rib ketishimiz kerak, mana bu tekst turibdi, to'g'rimi?
tekst bizaga o'sha batning ichidagi tekst mana ko'rasizki o'zi string app name qildi. Bu buni qayerdan olyapti? Mana bu kuchukcha string deyapti, o'sha bizada var ustida turgan qiymatni ko'radi mana shu yerda. App name. Lesson 1 deb yozib berdi. Endi hammaga ko'rinyaptimi? Yo'q. Lesson 1 kiribdi-yu. Mana. Bundan xuddi shu narsa bor. Extract string resource. Bosayotganim alt enter. Ha. O'sha qanaqadir text deb yozsanglar, o'sha text bo'yicha resource-ga bizaga qo'shib beraman. Values va string-ga. Borsanglar, xuddi shu narsa turadi mana bizda. Mana o'zgartirib qo'ysanglar, qanaqadir shu nom bo'yicha o'zgaradi. Mana. Xat batdim. Bizada uje mana buni nima deydi? Keytiril probelni bossanglar, to'lig'icha xususiyatlarini ko'rib olsanglar bo'ladi mana shu joyda. Nimalar borligi, qanaqa joylashtirish mumkin, qanaqa o'zgaruvchilar kiritish mumkin, xuddi shu narsani ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, mana bu joyda dribble button, bottom dribble and dribble left qilib qo'yaman. Xo'p, masalan, oddiygina dribble left dedi. Bu dribble-ni bizga nima uchun xizmat qiladi deymiz? Rasmlar, qanaqadir vektor ko'rinishdagi bizada fayllarimizda turadi mana shu yerda, to'g'rimi? Mana shu joyda mana oddiygina, xo'p. Buni ko'rsa qanaqa ko'rinar ekan. O'ta buzoradi, juda katta rasm. Ya'ni chap tomoniga ha, dribble left degan chap tomonga rasm qo'ydi. Sabr, shu yerdamisiz? Qani sabr? Ha, shu yerdamisiz? Mana bu joyda new qilsanglar, mana bu yerda vector asset degan nima bor? Bizaga Android Studio o'zini tayyor bo'lgan iconlarni shu joydan olsanglar bo'ladi, shu yerda. Albatta. Xo'p, bizda qana qarang. Xo'p, mana olaylik, mana close. Mana. Vector asset. Ha, vector asset. Mana bu joyda endi ko'rsanglar, mana close deb yozsam mana. Bizda close ni joylashtirib beradi. Qana qizil? Ha, rasmni o'zimi? Ha, hozir ko'ramiz. Mana bu hozir sizlarga iconlarni ko'rsatdim-ku. Bu SVG nimaligini bilasizmi? SVG. Ha, rasmni o'sha vektor ko'rinishda olib beradi. O'sha nima deydi? Uni qisqartirishgan ham. Ha. O, ana, xuddi shunday kattalashgandan kichkinalashgan ham sifat o'zgarmaydi. Size kichkina bo'ladi. Bizada xuddi shu SVG joylashtirib bo'lmaydi bizada. Biz SVG ni birinchi navbatda vektorga o'tkazib turib, keyin joylashtiramiz. Bizada mana ko'rib turibsizlar, mana bu close.blank bizada hozir vektor ko'rinishdagi XML. Buni hozir mana ichiga kirsanglar, bu narsa o'zi mana bu vizini, heightini belgilab qo'ygan, chizilgan bu. Tushunasizlarmi? Vektor ko'rinishda chizilgan. Mana bu narsa. Rangini o'zgartiraman desanglar, xohlasanglar mana bu joyni o'zida ham o'zgartirib qo'ysanglar bo'ladi. Mana shu joyni o'ziga ham kiritib o'zgartirib qo'ysanglar bo'ladi.
Bu yoq qo'ysanglar, ana oldida ikki sir bo'ldi. Vayf qildim, menda yo'q, to'g'rimi? Ha, shu. F F ham motor bo'ladi. Tenezini qo'yib ko'rmaganman. Mana. Xo'p, endi mana bu joyda bitta-bitta buni iloji bo'lsa hammasini bo'lmasa ham iloji bo'lsa maksimal darajada ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Mana bu enable etsa o'sha buttonni bosilishini cheklab qo'yadi mana shu yerda. Bosilsa bosilmaydi xolos. Ha? Enable bo'lsa nima ko'rinishini o'zi cheklab qo'yadi-da, tushunyapsizmi? U bosishni iloji bo'lmaydi u narsani. Nega ham desin? Siz ham qabul qilaman, keyin batta ko'rib qolaman. Ha, xuddi shunday, xuddi shunday. Accept bo'lsangiz, keyin ochib beradi. Xo'p. Ichidagi tekst bo'yicha ishlamoqchi bo'lsangiz, mana qanaqadir rang bermoqchi bo'lsangiz, xuddi shu kattalik bo'yicha berib ketaveradi. Ha, mana bu gravity bizada center qilib bermaydi mana bu. Gravity gravity bu, mana bu layout gravity bu. Hop. Bu layoutga nisbatan. Ha, ha, shuni tushuntiryapman. Bu layoutga nisbatan, bu elementni o'ziga nisbatan. Ha. Agar qarang, hozir mana buni o'chirib tashlaymanda, mana bunga gravity yozadigan bo'lsa layoutni ichidagi elementlarni o'rtaga oladi, o'rganadi shuni. Bu ichidagi gravity ichidagilarni o'zgartirsa, element o'ziga bergan layout gravity o'sha layoutga nisbatan oladi. Xo'p, mana bu joyda biz hozir qaranglar. Mana buni match qilaman. Va bir nechtasini joylashtirib ketaman shu yerga. Va buni orientationi endi bizaga, mana bu orientationni yozmasanglar oldin xato chiqarmasdi mana shu. Mana shu narsada linerda xato chiqmasdi, oxirgi versiyalarda xato chiqadigan bo'lgan, mana orientationni o'zi olib borsanglar, o'sha set qilgan orientationni belgilagan deyiladi. Yo bo'lmasa mana bu yerda atribut qo'shib ketdingiz bu o'sha orientation ni e'tibor bermasligini ta'minlab beraman. Add to ignore orientation. Ignore call degan bizaga mana bu narsani qo'shib beraman mana. Agar buni olib tashlab turib, berib qo'ysangiz, xato bo'lmaydi mana. Sen orientation horizontal bo'ladi. Ha, bize weight veriliyor bir şey. Bana bu uzun layout yanı sıfata iki kez bulun ya. Dur. Garizantal. Hop, ozu karayla manya. Ben bu cöyde turta cöleştirişim için ne bakla ben. Ben bu cöyde bitti, bitti. O da turta buluşum gereği şunu. Layout xo'p, match qildim, to'g'rimi? Rate'ni bir berdi. Aha. Endi mana shuni yana bitta buttonlarni ko'p yopib, bitta sotib. Xo'p, mana buni olaman, ichiga tashlayman, to'g'rimi? Uje Androidda boshlanish layout bo'yicha ancha tanish ko'rishlar mana.
Javob o'xli o'tiraydilar hamma. Nimaga bu 4 ta qol? Mana bu joy ko'rasizlar, qanaqadir bu UI sistemalarni o'zida bormi? Ha, mana bu, bu ekranda UI elementlarni joylashtirasizmi ustma ust? Mana shuni aniq ko'rinadi. Xo'p. Bo'lmasa bir kichkina topshiriq berishimga to'g'ri kelgan ekan-a, bo'lmasa. Jota. Ha, keyin yana bir narsa. Esdan chiqdi. Bizda masalan qaraylar. Xo'p. Yana bitta ochamanda mana shu joyga. Mana manda o'zi 6 ta bo'ldi, to'g'rimi? Har doim telefon turgan joyda bursanglar mana bu landscape holatda bo'ladi, to'g'rimi? Uzun holatda. Mana shu jarayonga biz alohida UI qurish iloji bo'lsa qurib borishimiz kerak. Endi bu zakazchikni nimasiga bog'liq? Qarorga bog'liq. Yo'q, menda ham bu holatda ham ishlasin desa shu narsani cheklab nima deydi? Yaratish kerak bo'ladi. Ha, mana bu joyda yana bitta ko'rib tursan, mana layout resource file ochamiz va xuddi shu nom, ya'ni activity main deb o'tsak va mana shu joyda mana bu orientation deb turibdi. Orientation bo'lsa degan bo'lsa, mana bu joyda landscape belgilasak bizaga mana activity mainni ichida ikkita layout hosil qilib beradi. Xo'p, endi mana bu kodlarimni bu joyga ko'chiradigan bo'lsam manda nima bo'ladi? Qaysi birinchi oynanimi? Yo, endi bunaqa narsada birinchi oynani albom deb qilasiz-ku, mana bu joydan. Hozir bu o'zini mana bu holatga o'tib qoladi endi bu. O'zini. Mana bu nima deydi, layoutga o'tib qolaman deb yo'q, buni to'xtaylar, o'chirib olsak. Qaranglar, mana bu joyda ochdik-ku. Layout bor, layout main turibdi. Alohida papka sarf qilib o'chyapti, lekin bizda bitta papka ichida turgan holatda ko'rsatyapti. Xuddi shunday bo'ladi. Lekin qarang, mana bu jarayonda sizda ikkitadan turib turibmi? Sizga aytishim mumkin, mana shuni menga ikki qator qilgin, bunaqasiga ikki qator qilginda battalarni mana bunday uchga bo'lib ber deyish mumkin. Shunaqa bo'lishi mumkin-da, bunaqa holatda. Chunki UI elementlarimizni bizaga chiroyli joylash uchun shunaqa holatda ham so'rab qolish mumkin. Ha, shunda biza landscape ochishimizga to'g'ri keladi. Shundaylar, mana bu jarayonda va qaysi edi? Orientation deb belgilab turib, skeptiklar mana shunday ochib beradi. Ha, mana bu jarayonda men xo'p, nima qilaman? 3 ta joylashtirishim uchun nima qilaman? Men bittasini o'chiraman-da. Bittadan baxtini ko'rsatib qo'yaman. Mana bitta. Xo'p, hozir ikkinchisi yo'q. Va mana buni o'zini bitta deb joylashtirib qo'yaman. Ha, ko'radigan bo'lsanglar bunda 3 ta, bunda 2 ta joylashtirgan turibdi.
Mən bu yerdə deməkdir onun nomi. Hop. Splash oynadı o. Hazır mən sizlərə hazır bir nəsəni göstərmək üçün onun nomi ismini açıb qoyuram. Androidçilər kimdə isidə mana bu birinci halatda açılganda bizdə o application, yəni app-ni faqatgina mən bu landscape deməz, faqat yəni toğruluğunu təminləyə biladigan şu yerdə kalit sözü bolardı. Roomda kim şərt durdu bizə də? Bilasınmı? Yazılmıydı mı? Ha, mən bu yerdə dedim. Mən bu yerdə hər bir tasını işlətib, application işə çürüb görsələr, hər bir tasının özünə yarışı xüsusiyyəti var. Portret qısaylar, faqat yine ekranı buna qasaylar. Məcburlar, landscape qısaylar, bu mənə olasın. Mən bu yukarıdan çürüb, mən bu buruş xüsusiyyətini yox qısaylar, bunu ulaşı yox. Ha, Android manifest. Mən istəyirəm. Ekşin bara, ya, bu tərəfin şeydən, ekşin. Ha? Ekşin şeydən ha. Portret faqat yana to'g'riligi uchun mana shu ishga tushirasiz. Shu jarayonda ham mana qilsangiz ham sizga ikkan bromis shuna qasi. Shunday bu. Agar yozsa, siz bilmasdan yozsa. Ya, mana yozmasa o'zaradi. Endi endi ko'pchilik nima deydi? Bunda UI chiroyli turibdi-da. Buni qilsangiz o'sha buzilib ketadigan bo'lsa, yaxshisi yopib yaxshi-da. Hozir bunaqa qilish uchun ham alohida bizga landscape chiroyli ko'rinish uchun bizga alohida layout ochib turib, unga ham UI yozishimiz bizga to'g'ri keladi. Yana bir narsa unutmanglar, bizga bunga yig'say, bunga yig'adigan bo'lsak, planchetga yig'adigan bo'lsak, kamida bir 3 ta layout yozishimiz kerak. Layout planchet. Bunda ID'lar bo'ladi, to'g'rimi? Bunaqa qilib bir xil bo'lishi kerakmi? Ha, ID uni ham sal turib tushuntirmoqchi edim. ID beriladigan unique ID ham bunga bir xil bo'lishi kerak edi. Yo'q, qolgan uchun qo'yib ko'rsangiz bo'ladi. Ya, endi shaklni o'zgartirgan holda berib turasiz. Endi nima qilish kerak? Albomni xolash ko'rsatgan edim. Ha, albom. Yo'q, yo'q. Bitta funksiya ketadigan qilamiz. Lekin manda yaqinda shunaqa muammo bo'ldi, bitta proyektni ishga tushirganda, xullas tabletga boshqa yo'lni ko'rsatish kerak. Oddiy mobil devasga boshqa yo'lni ko'rsatish kerak.
shunaqa bo'ladi. Ha, bunda dastur application ishga tushayotganda yoki activity yaratilayotgan vaqtda tabletni yo'qmi, planshetni yo'qmi, shuni tekshirgan holda bunga boshqa UI beraman, bunga boshqa UI beraman. Agar tabletda ham oddiy device'da ham mana bu layout o'zida ham qilsanglar, bir xil ID bersanglar, ikkalasi ham parallel ravishda ishlayveradi. Planshetda ham bu narsa. Endi UI'da kichikroq, endi butunlay emas, oddiy o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, bir xil ID berib, bir xil qiymatlarni bergan holda ishlatishingiz mumkin. Xo'p, landscape'ga tushundinglar. Xo'p. Bu o'zlar avtomatik nafasga o'tib qoladi-ku. Ha, mana shu joyda portret degan joydan. Mana bu joyda landscape deb biz avtomatik o'zi landscape ochilgan bit landscape deb qo'yamiz. Xo'p, mana Rainer layout, table, relative, absolute, yana qanaqasi bor? Grid bo'ladimi? Ha, endi bu bularni hozir mana bu oxirgi shu shay constraint. Mana bularni ichiga biz elementlarni joylashtirishimiz mumkin. Grid ichida ham bor. Endi bu qo'shimcha. Ammo linerni qisqacha nimasi bilan ko'rsatgan. Hozircha biz boshlanishiga linerni ko'rib ketamiz, chunki bunga uyga vazifa ham xuddi shunga taalluqli bo'ladi sizlarga. Bunda mana bu joyda bizga joylashtirib buttonlarni joylashtirishni ko'rsatib beramanmi-da table layout degan bu. Xo'p. Mana mana bu joyda gravity biz xususiyatini o'tdik, height ni o'tdik, width ni o'tdik. Mana bu weight ni o'tdik, qancha qismiga bo'lib olish kerakligini. Mana bu joyda ko'rinib turibdi-ku. Biz bir berdik, mana bu yerga 2 beradigan bo'lsak, shunga mos ravishda o'zgaryapti, ko'rasizlar? Nisbati deymi? Buni to'liqcha weightni to'liqcha tushundinglar? Mana bu joyda merjin bor. Merjin nimaligini mancha ko'pchilik bilsa kerak. Nima edi? Harakatlantirish? Merjin left bo'ladigan bo'lsam, mana. Ha? Ochasiga bostim, bo'sh joy. Ha, o'sha shu turgan joydan surib beradi bu. Mana shu. Mana bu joyda yuzini bersanglar, hamma tomondan ham. Bunday narsada ko'pchilik mana bu vert o'qi deganlar merjin bilan pendingni farqiga bormaydi, to'g'risi. Mana bu joyda qurib bersam. Mana bu joyda merjin beradigan bo'lsam. Xo'p. Sumadimi? Ha. To'xtaydi. Mana. Chapdan, o'ngdan, xolos tepadan top, pastdan bottom. Xolos shu so'zlar bilan o'zgartirishinglar kerak bo'ladi. Ha, qaranglar, mana shu jarayonda men pendingni qanaqa farqi borligini tushuntirib ketaman sizlarga. Wrap, wrap qilib ochamanda va mana shu ichiga buttonni joylashtiraman. Mamiya o'zgarmas
200 dp ve 200 dp verdim. Ve ben bunun özünü match verdim. Nereden bize gel, şu Türkiye elementini bize gel sürüş vazifesini bedersin ama peddin kaysi tamamlandır, şu nesan içkere tamamını bize gel bir söz bile etken de sıkıp beraber, lakin ne ya bu? Batten ne sıkıp beraber şekilde diyor? Ha bu padding top qiladigan bo'lsa mana asosan buni qayerda ko'proq ishlatiladigan joyi mana bu yerda qaranglar, mana bu komponentlar ichida juda ko'p yuklanadiganlar bor-da, masalan oddiygina mana bu komponentlari mana yonida yuklab olish kerakligini so'rayapti. Bu ne mesele? Hop. Hop. Ne? Ben şunu asanı yüklep oladigan bu mesele. Ben boşta ettim. Zaten kütüphanamızı Gradle'da duradı. Hazır şey Gradle uyuyacağım. Kısaca tuhtar bir tamam. Evet. Hazır bir de. Orada koyduk. Şimdi öyle ben de ben bu şu yanıdaki belgini bozsayız sizge limanı kuşu veren gradiyen tayır kutukunasını kuşu veren şu cihazı tort volüm tersi olmasa mümkün. Xullas, mana shu joyda
ko'proq. Tup, mana bu yerda ko'rib turibsizlar, mana buni prep qiladigan bo'lsam, ichida ikkita tekst view joylashtiraman. Abone orientation'a bizdeki vertikal bir son setting veriyorum bir şey abone 8 kıldık. Kargi nisbatan bizaga surib berdi mana shu yerda. Hop, merging top, o'sha merging bo'yicha i fitting bo'yicha tushundinglar. Mana bu joyda o'sha biz ishlatadigan DeepAI va SP shuni qisqacha tushuntirgan. Buni mustaqil ravishda o'rganib chiqsanglar bo'laman. Millimetr deyilgan, dyum deyilgan, xulosa razmerni fiziki ekraniga qarab turib. Mana bu joyda esa mana bu transparent va wrap contentni farqini tushuntirganman shu joyda. Fill parent oldingi versiyalarda ko'proq qo'llanilgan, hozir match va wrap qo'llaniladi yoki bo'lmasa qanaqadir qiymat bergan holda. Xo'p, mana bu joyda esa vizga o'zgaruvchi berib, to'liqligicha joylashtiryapti. Xo'p, endi hozir qaranglar. Mana shuni o'zimiz mustaqil ravishda qila olamizmi endi? Mana bu joyda kichkina yuvaylik. Na. Qila olamizmi? Ha? Qanaqa qilamiz shuni? Bunda mana bu weight Hop, men so'rayotganim, weight'ni nimasiga tushundinglar, to'g'rimi? Nimaga? Qizil chiqadi. Qizil chiqadiki, o'sha nimasi qarab, tepadagi Bitta topshiriqni olish joyingizda bajaramizmi? Zo'r topshiriq.
852 9'da ko'raman. Ona voh, men hech narsa yo'q o'zi. Boshladik. Qanaqa joylashtirasizlar? Ana shu ekranda xuddi shu ranglar, xuddi shu stil turish kerak menga.
Prvi smo napravili
Bu sanjara ekan. Yani. Bu şeyin kuyusu koyamam dedim doğrusu.
Yani o şeyler misal masallarımız var ne, hatta işte bir şey var mı? Bir gerek bir var, bir gerek. Hani? Hangi Ayağımda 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 ay
Thank you.
Я отмена по-моему. Я отмена по-моему.